Siz doim PUBG Mobile'da video ko'raman deb kirganinglarda ko'pchilik faqat Erangel kartasini o'ynaydi. Ba'zi-ba'zilarda Livik karta o'ynaladi, lekin siz bilarmisiz, PUBG Mobile'da shuncha karta bor. Erangel, Livik, Sanok, Rondo, Nausa, Weekend, Miramar, Karakin kartalari bor. Bizda bugungi tanlaydigan kartamiz Karakin kartasi bo'ldi. Unda videoni cho'zib o'tirmasdan boshladim. Kirishim bilan o'zimga o'xshagan Vektor брат turgan ekanlar. Lekin bu umuman boshqacha joy ekan, a? Ey ukam, sen bu kartani o'ynaganman deganding, a? Ha aka, bu yerda botlar ko'p bo'ladi, lekin lootlar kam bo'ladi. Ha, sanga o'xshaganlar ko'p bo'ladimi bu yerda? Ya bu yerdagi Chris Vektorlar ko'p bo'ladi. Ha, iflos, endi o'zingni anaqani yopib olding-da. Bo'pti, san tushir oqo. Baribir men uncha bu yerda bilmayman. It is showtime. Uy, bu yerda вообще boshqacha anaqalar bo'lar ekan. Axir cho'lni o'zi, ya. Bu yerda ishqilib uylar bo'ladimi? Ha, aka, uylar bo'ladi, o'zim ishkali joyga olib tushaman. Уже odamlar tushib ketyapti. Sheriklarimizni hammasi ham tushdi. Mana nihoyat biz ham tushdik. Mana shu burchaga tushamiz. Hudud kelib qolmaydimi? Bu yerda hudud sekin keladi. Ishqilib men endi birinchi marta shartta o'ynab och kartani ochishim bilan o'ynayapman. O'lib ketmasam bo'ldi. Watch out. Head toward this point. Shartta qiroli chopkinda ishkalga chiqamiz. Bo'ldi, qirol qidir birinchi. Mana shu yoki uyda kutib olamiz. Qurol qidirdi, pilisosda ishimib ketasiz. Ukam, пылесос shimmaydi, tortadi. Ko'rdinglarmi, o'zi ham bilarkan nima qilishini bu yerda. U hozir uraman. Sherimiz barram jon ketmaydi. Ukam, men hayotda uraman deyapman. Oyimga aytib beraman. O'zi ukalarni hammasi shu. O'zicha karlaydi-da, keyin uraman desa shartta et beramanga tushib oladi. Akalarni ham hammasi shu. O'zicha asab buzadi, keyin uraman, uraman deydi. Kimdirlardir menga ishkalli joyga olib tushaman degandi. Qani, odam yo'q-u bu yerda. Xullas, manimcha bu yerda kerakli lootlarni qilib bo'ldik, ketamiz. Baribir tuzur avtomat chiqmayapti. Xo'p. Agar menga kerak bo'lsa, avval. Faqat o'zing otish urmasdan menga ham bir ikkita odam ber, onasini desin, videoga bitta ham kill qilmayapman u. Bu yerda botlar ko'p bo'ladi, qayerga tushishi, qayerda yurishi bilmayotgandir. Baribir to'pirra biz olamiz aka. U tomda odam ko'rdim. Tom dedim men, tog'da odam ko'rdim. U ham qochib ketdi. O'zi bitta odam ko'rib qoldim, o'sha ham qochib ketdi. Yur boramiz. Men kill qilishim kerak. Bitta ham kill qilmaganman. Sen o'qda qizyapsan o'shanga? Marked a location. Aka, sizga o'xshagan bir kalbosh Vektor turgan ekan. Awesome. Thanks. Boru bu 100 talik olgan ekan. Krisi ekan bu, rost ekasam. Sizga o'xshab aka. Bugun ishon shunaqa asab bizding. Hali lobbida mana shu Vektor seni yoradi, basharasini ko'rib olgin. Biz shuncha paytdan beri aylanib yuribmiz. Bu yerda hududda hali yerda ham yurmayotgan ekan u. Yo, bu hududlari Yandexda yuradi. O'zingcha yedirding-da hozir. O'zi yeydigan Vektor sizda. Mana bu pastda odam bor ekan, o'ldirgan. Marked a location. Agar ishon, hozir killim yo'qda, agar mana shunda 10 ta kill qilgan bo'lganimda, hozir shu gapingga mazangni qochirardim. Ya odam yo'q-u. To'g'risini aytsam, mana shu Karakin kartasida umuman daraja ko'tarib bo'lmas ekan. Odamlarni topa olmaysiz, hech qayerda yurmaydi, zona kelmaydi. Bir Erangel vaqtida o'ynayverasiz, lekin bitta ham odam ko'rmaysiz. Awesome. Thanks. E shu bitta botni ham ota olmadingmi? Latta video uchun kill bo'lsin dedim. Ha, rahmat. E to'xta, san mani latta dedingmi? Latta. Yaramas, latta deding. Mana bu killi ham bermading. Endi borib rosa kasm hayoti. Va shu video tugasin, kalta yeysan. Aytgancha aytmoqchi edim. Mana shu Karakin kartasida birinchi marta bitta kill qildim. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Ha, lekin bu ovozing bitta killga mos tushdi. E to'g'rimizda otishyapti, ketdi o'sha yerga. Kartada ham ko'rsatib turibdi. U ana video uchun ikkinchi kill bo'ldi. Ketdim, o'shani добить qilib kelay. E sen mana shu yerda qarab tur прицел ni. Uy. E, hozir nima bo'ldi? Qanaqa men o'lib qoldim? Tushunmay qoldim. Shundoq yurayotgandim, o'lib qoldim. San ham o'ldingmi? Ha. Agar sizlarga bu video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yinglar. Bundan keyin boshqa hali boshqa kartalarni ham o'ynab sinab ko'raman. O'shalarni ko'rish uchun obuna bo'lib qo'yinglar.